Milliy tiklanish demokratik partiyasi tomonidan O'zbekiston Respublikasi mustaqilligining 30 yilligi munosabati bilan tashkil etilgan Doppa Challenge tanlovi g'oliblarini aniqlash va taqdirlash marosimi bo'lib o'tdi. Bir oy avval e'lon qilingan challenge shartlariga ko'ra ishtirokchilar Milliy tiklanish demokratik partiyasining Instagram'dagi sahifasiga a'zo bo'lib, Doppa bilan bog'liq foto videolarini "Birimiz, qalban birgamiz" hashtaglari ostida ijtimoiy tarmoqqa joylashishi lozim edi. Qisqa vaqt ichida ushbu hashtaglar ostida 5000 dan ortiq foto videolar internet saytlari va ijtimoiy tarmoqlarga joylandi. 5-sentyabr kuni ular orasidan g'oliblar aniqlandi. Shoir Erkin Vohidov shunday yozadi: "Qayerga bormay, boshqa do'stim, shuhratim, qadrim buyuk, olam uzra nomi ketgan, o'zligim, jon o'zligim." Ushbu satrlarda shoir o'zbek xalqining jonu shuhratini dunyoga taralishida uning milliy bosh kiyimini sababchi qilib ko'rsatadi. Darhaqiqat, chindan ham har bir xalqning faqat o'zigagina xos milliy urf-odatlari, qadriyatlari bor. Shu jumladan milliy libos ham boshimdagi ushbu do'ppada ham faqat o'zbekka xos bo'lgan ramziy timsol mujassam. O'zbekiston Milliy demokratik partiyasi tomonidan tashkil etilgan Doppa Challenge tanlovining asosiy maqsadi ham ana shu milliy qadriyatlarimiz, bosh kiyimimiz bo'lgan Doppani aholi orasida keng targ'ib etishni maqsad qilgan. Bugun ushbu challenging g'olib va sovrindorlarini bilib olamiz. Tanlov tashkilotchilari ma'lumotlariga ko'ra, Doppa Challenge'ga ishtirok etishni istaganlar orasidan 270 kishi belgilangan shartlarni to'liq va to'g'ri bajargan. E'tiborli esa challenge'dan 7 yoshdan 70 yoshgacha bo'lgan yurtdoshlarimizdan tashqari, dunyoning 30 dan ortiq davlatida yashayotgan vatandoshlarimiz, shuningdek, xorijliklar ham ishtirok etgan. Milliy tiklanish demokratik partiyasi markaz kengashi tomonidan bir oy oldin Doppa Challenge loyihasi e'lon qilingan edi. Bugun mazkur loyihani taqdirlash uchun saylgoh ko'chasiga yig'ildik. Mazkur challenge'ni tashkil etishdan maqsad bizni o'sha milliy qadriyatlarimizdan bo'lgan, ya'ni doppimizni yana ham nima deydi, xalqimiz orasida e'tiborini oshirish, yana ham o'sha milliy qadriyatlarimizga yoshlarimizni, aholini e'tiborini qaratish maqsadida mazkur loyihani tashkil qildik. Loyihaga 5000 dan ortiq ishtirokchilar qatnashdi o'z suratlari bilan va bugun biz g'oliblarni taqdirlash uchun shu yerga yig'ildik. G'oliblarni aniqlashda randomdan foydalanildi. Unga ko'ra, Troyo 13-16 nikli ishtirokchi 3-chi o'rinni, Otabek Erkinov ismli ishtirokchi 2-chi o'rinni qo'lga kiritgan bo'lsa, 1-chi o'rin Nodir Bekmurodov 21 nomi bilan ro'yxatdan o'tgan Nodir Bekmurodovga nasib etdi. Shartga ko'ra, 1-chi o'rin sohibiga noutbuk, 2-chi o'rin sohibiga telefon hamda 3-chi o'ringa qimmatbaho sovg'alar taqdim etildi. Majlisdan keyin rasm joylagandik Doppa bilan. O'shanga Doppa tayyorlab rasmga tushish uchun olib kelgandim. Birinchi bo'lib rasmga tushgandim va partiyani belgilab qo'ygandim Instagram sahifasiga. Nodirbek Murodov 21 degandir, shunaqa ham xursand bo'lib ketdim. Ishonmadim boshida. Hozir mana bu noutbukni qo'limda ushlab turibman. Milliy tiklanish partiyasiga chinakam xursandchiligimni bildiraman. Bu yutuqqa erishganimga birinchi marta bo'ldi. Hech qachon ishonmasdim, chunki hamma blogerlar qo'yardi, challenge'lar, konkurslar qilardi. Hozir o'zim o'ynab o'shani o'zim yutdim. Rosti juda ham xursandman va qatnashinglar haqqoniy ekan. Shuningdek, ushbu bayram tadbirida ishtirok etgan barcha mehmonlarga taniqli oshpaz Bahriddin Chustiy jamoasidan doppadek osh ulashildi. Avvalo bugungi milliy an'anani, milliy qadriyatni yoki milliy bir doppini taqdim qiladigan, qo'llaydigan bir tadbir ekan. O'shaning uchun biz ham ishtirok etdik. Bundan bir necha yil oldin shu Indoneziyaga borganimizda aynan o'sha xodimlari haftaning bir ma'lum kuni o'zini milliy libosida xizmat ko'rsatar ekan. Istar edikki, bizning milliy doppimiz faqat marosimda, janaza yoki bunaqa challenge'da emasdi, doimiy ravishda kiyilishini istagan bo'lar edik. Doppa Challenge tadbiri yakunida konsert dasturi namoyish qilinib, estrada yulduzlaridan milliy qo'shiqlar dasturi taqdim etildi.